Assalomu alaykum, hurmatli dehqonlar, fermer, chorvadorlar. KVS firmasini Kalimet makkajo'xorisi. Taxminan bir 20 metr ichkariga kirganmiz. 10 metrdan oshiq. Mana sotalar. Mana ikkita, mana bo'y. Mani bo'yim 180. Mana shu ikki bo'ladi. Buyog'ini mana ko'raverasizlar. Qancha? Bo'yi baland. 3,5 metr bor bo'yi. Mana. Dumbili. Mana. Deb turing, poyani ko'rsataylik. Mana makka. Yana kiramiz mana. Mana dumbil. Mana so'ta. Endi bilmadim. Bundan ortiq yana qanday bo'lishi mumkin? Gektariga 80 mingda urug' qatalgan. Suvini vaqtida bergan, o'g'itini vaqtida bergan. Ishoninglar, mana qancha kirishdan qat'iy nazar so'talar katta-katta mana. Mana. Bo'y haddan tashqari mana. Man 4 metr, endi 4 metr ham chiqsa kerak, man 3,5 metr deb aytaman. Bemalol mana.